sözü degen profil. Xulosa aldinglar deb o'ylayman birodarlar. Hop, yolg'on hadis to'g'risida degan profil. Mikrofonni bosib gapirasiz. Aleyküm selam ve rahmetullah. Davlat üzerimizsiz. Elhamdülillah. Rahmet. Allah'a şükür. Allah leyken ibadetlerden verirsin. Daha iyi kadar kabul olsun. Amin ya Rabbi. Biz yavaş şeyler yetkisin Davlat. Amin amin. Davlat, bu bitti savalım cümlesiyle. Üçte dörtte savalım var. Eğer hop desiz versen. Ama sana bir kılı vereyim Davlat ya. Ben de beraberim. Allah'a vereyim. Beraberim. Davlana yolvan hadis doğrusu deganim sababi biz yoshligimizda maktabda o'qib yurgan paytimizda. Haliga 8 mart 23 fevrallarda o'qigan biz bolalar qizlarga hayit bayramida iyi qurbon hayit bayramida bir-birimizga sovg'a qilasdik. Shu paytda hadis musobaqalari bo'lasdi-da domla. Bir hadis hozir aytgan to'g'risi gap domla o'qiyapman. Hadis bor ediku, yolg'on kim payg'ambarimiz nomidan hadis to'qisa jahannamdan joyini tayinlabdi deganmi shunga o'xshagan domla. Shu domla bir ashq paytlarda hali kim ko'p aytish bo'yicha deb turib shu bir ikki hadis to'qib qo'ygan joyim bor domla. Shu narsani eslasam yuragim siqilib yuradi domla. Shunga nima qilsam bo'ladi? Xo'p. Tavba bilan yo biror narsa qilishim shartmi yo faqat ich-ichimdan tavba qilishim kerakmi domla? Avvalo mana shu tashvishingizni o'zi eng katta baxt. Iymoni bor odam tashvish qiladi. Iymoni bor odam shunaqangi ishni qilib qo'ygandan keyin xavotir qiladi, yuragi siqiladi, nima qilsam bo'larkin deb yo'l qidiradi. Sahoba ikromlarda mana shunga o'xshagan hodisa bo'lganda payg'ambar alayhissalotu vassalom rostdan tashvish qilyapsanmi deganlar. Ha degan. Rostdan qo'rqyapsanmi deganlar. Ha deganda zalika mahdul iymon deganlar. Mana shu haqiqiy iymon shu. Iymoni bor odam haqiqatda iymoni ya'ni vijdoni qiynaladi. Hozir ozgina oldingi suhbatni qarang. To'qib tashayapti, o'zini fikriga moslab bir hadis deyapti-da, bilasizlar sizlar deb bizga yuklab qo'yib, o'zi xohlagan narsani aytyapti. Mana shu hadis deyapti. Endi ana shu odamlarda burniga pasha qo'nganchalik tashvish yo'q. Allohdan qo'rqib, tashvish qilib, tavba qilishga harakat yo'q. Demak, sizda tashvish bormi? Bu bitta xursandchilik. Endi o'sha gapingizni xato ekanligini e'tirof qilish. E'tirof o'zingiz xato bu. Men xato qildim deyish va kunlik istig'for aytish. Astag'firullohni kamida 70 marta, bo'lmasa 100 marta ko'paytirsangiz o'zingiz bilasiz. Mana shu ishingiz uchun istig'for aytib yurishingiz kerak. Qalbingiz ravshan bo'lganiga qadar. Gunohni Alloh subhanahu va taolo ba'zan tavbaga sabab qiladi. Mana shunaqangi nadomat uchun gunoh tavbaga sabab bo'ladi. O'shuning uchun ba'zi gunoh bandaga foyda keltiradi. Nadomat uchun sabab va Alloh taoloning ya'ni qabul qilishiga sabab bo'ladi. Ba'zi ibodatlar bor, u kekkayish, kibr orqali insonni Allohdan uzib qo'yadi. Allohdan uzilishiga sabab bo'ladi. Masalan, umra qildim deb osh berib odamlarga hoj deb chaqirmasa janjal qilib, bular ibodat qildi o'zi. Lekin odamlarga minnat qilish oqibatida Alloh subhanahu va taologa usuldan uzildi. O'shaning uchun qancha ibodatlar bor. Kibr minnat orqali gunohga aylanib ketadi. Qancha gunohlar bor. Tavba va nadomat orqali savobga aylanadi, ajrga aylanadi. Alloh taolo ulaika yubaddilullohu sayyiatihim hasanat degan. Tavba qilgan gunohiga nadomat qilganlarni Alloh taolo ana o'shalarni sayyiat yomonliklarini Alloh yaxshiliklarga aylantirib oladi. Yubaddilulloh deyapti. O'zgartirib oladi. O'shaning uchun astoydil tavba qilasiz. O'sha qilingan ishni qaytadan takrorlamaysiz.
Qalbingizdan nadomat davom etadi, istig'for davom etadi. Bundan keyin bu ishni e'tirof qilib, mabodo shu sababli kimdir noto'g'ri tushunib qolgan bo'lsa, o'sha odamlarni ogohlantirib qo'yasiz. Bu unaqa emas edi, aslida bunaqa edi deb. Unaqangi natijasida og'ir narsa bo'lmasa, tavbani o'zi kifoya qiladi. Salomat bo'ling. Domla, yana bitta narsa bordi-da, agar vaqtingiz bo'lsa. Xo'p. Mayli, men global savolim beri, mana bu meni opamı turmuşu doğrusu da Domla men qanday holatda men opamı eridan ajrashtirib olsam bo'ladi. Erkak kishini, ikkita ayolli erkak kishini ikkala ayolni ustida qanday mas'uliyati his qilinmasa ajratib olishga haqqim bormi yo'qmi Domla? Qanday sabablar topishim kerak men ajratib olishim uchun? Xo'p, asli mana shu bu yerda bitta er degan nomlar bo'lyapti, boshqa narsa bo'lmayapti da Domla. Endi ayol kishi shunaqa bo'lar ekanda, haligi ozgina yumshoq gapga, ozgina shirin gapga aldanib yurar ekan. Mana 12 yil bo'pti-ki, 10 yil bo'pti-ki, hali bironta bir naft yo'q, boshqa yo'q, to'g'risi gap biz opamiz bola ko'rmaydi. U kishi boshqasiga uylangan, 2-3 ta bolasi bor. Faqat naft kelmayapti, nomi bo'lyapti. Shu holatda menda nima ish tushum kerak? Dar uydagilar bilan. Xo'p, bunga o'xshagan narsalarni deyarli bir 100 marta javob berdik. Nargi taraf bo'lmagan masalalarga, ayniqsa voqiyaviy, ijtimoiy, oilaviy masalalarga javob bera olmaymiz. Bizni haqqimiz yo'q, nafaqat bizni, hatto payg'ambar alayhissalomlarning ham Alloh istisno qilmasa haqqi bo'lmagan. Davud alayhissalotu vasallam bir tarafni gapini eshitib hukm chiqarib yuborganlarida Alloh subhanahu va taolo xatolarini ko'rsatgan, xato qildingiz degan sajda qilganlar. Qur'onda 14 ta sajda oyati bor, bittasi mana shu joyda. O'shaning uchun nargi taraf bo'lmasa, kuyovingizni nima masala bo'yicha bunaqa bo'lib turgani bo'lmasa, biz u narsalarga bir narsa ayta olmaymiz. Endi singlingizga qarashingiz yaxshi, singlingizni tashvish qilishingiz yaxshi, lekin oilani ajratishga sabab bo'ladigan narsani ijtimoiy masala o'laroq mehrobdan aytib bo'lmaydi. Chunki oilani buzib yuborish oson, tiklash qiyin masala. Bu yerda hozir bularda budishisini har taraflama yaxshiligini topolmayapmiz-da budishisini. Siz bilan biz shunaqa deb o'ylaymiz-da. Alloh biladi endi yo'g'ini. Qur'onda asa antakrahu shay'an va yaj'al Allohu fihi khayran katira. Aynan mana shunaqa oila masalasida. Ko'p narsalar sizlarga yoqmaydi, lekin sizlar bilmaysizlarki, Alloh uning ostida ko'p yaxshiliklarni berkitgan bo'lishi mumkin. Ko'p yaxshiliklarni. Ba'zi narsalarni sizlar yomon ko'rasizlar, bo'lmayapti bu, kelajagi yo'q buni, undan-bundan deysizlar, lekin Alloh unda ko'p yaxshiliklarni qilgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bunaqa masalalarga javob bera olmaymiz. Uzr bizni, uzrimizni qabul qilasiz. Shunisiga katta rahmat. Domla, keyin yana bitta surra to'g'risida Al-Ahzobda, Ahzobda Domla qanday hozir tilimga kelmayapti, hayajonda edim. Xo'p. Shu surrani Domla mana Alloh guvoh turibdi. 100 marta eshitsam, 100 marta bir soat tinmay qayta-qayta eshitsam ko'zimdan yosh to'xtamaydi. Shu surrani Domla qisqa qilib tafsir qilib bersangiz yaxshi bo'lardi Domla. Katta sura. Sizdan eshitgan bo'lardi. Bo'ldi, inshaalloh. Tafsirga hozir harakat qilyapmiz. Inshaalloh kelganimizda Alloh nasib qilsa duo qilib turinglar. Qilamiz xudo xohlasa. Katta sura. Ahzob bu hodisa payg'ambar alayhissalotu vasallamga qarshi 14 ming lashkar to'planib kelgan. Inshaalloh u haqida alohida suhbat qilamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Bizga ham rahmat, davlangatda. Asr bo'lib qoldi, do'stlar. Inshaalloh bugun Makka vaqti bilan soat 9 da suhbatimiz bor. Miroj hodisasi to'xtab qolgan edi. Miroj hodisasi davom ettiramiz.